Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotgan aka-ukalarimiz. Mana mototsikl so'rayotgan akalarimizga mototsikllarimiz sotuvga tayyor holatda turibdi. Mana skladdan съёмка qilib ko'rsatyapman. O'sha Real Moto, Alp, Eldosh, Hunji, электрический hamma turdagi mototsikllarimiz sotuvga tayyor holatda turibdi, akalar. O'sha kreditga olmoqchi bo'lgan akalarimiz, kreditlar ochilgan, o'sha mahallada hokim yordamchisi bor. O'shanga borib ariza topshirasizlar, tavsiyanoma beradi. Yagona darchadan электронный ключ parol olib, Telegramdan tashlab bersalaringiz, onlayn shartnoma qilib yetkazdirib beramiz. Manzilimiz Toshkent viloyati, Bo'ka tumanida joylashgan. Viloyatlarga доставка xizmatlari mavjud. O'sha kreditga olgan akalarimizga o'sha доставка xizmatlarini ham bepul qilib yetkazdirib beramiz. Hokim yordamchisiga ariza topshirasizlar, tavsiyanoma beradi. Yagona darchadan электронный ключ parol olib, Telegramdan tashlab bersalaringiz, onlayn shartnoma qilib yetkazdirib beramiz. Электрический, benzin hamma turdagi mototsikllar bor. O'sha qanaqa turdagi mototsikl kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati, Bo'ka tumani. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Yuk ko'tarishi o'sha 300 kilogrammdan boshlanib 4 tonnagacha mototsikllarimiz mavjud, 300 kilogrammdan. Narx navolari 20 million so'mdan boshlanib 45 million so'mgacha bor. Alp, Eldosh, Hunji hamma turdagi mototsikllar mana sotuvga tayyor holatda turibdi. Viloyatlarga доставка xizmatlarimiz ham mavjud. Kimga shunaqa mototsikllar qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Hamma turidan bor mototsiklda доставка qilib yetkazdirib beramiz. Самосвал, 5 самосвал, kabina, пол kabina hamma turidan mana sotuvga tayyor holatda mototsikl. Yuk ko'tarishi 300 kilogrammdan o'sha 4 tonnagacha. Kimga shunaqa mototsikllarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Viloyatlarga доставка xizmatlarimiz mavjud. Nomerlarimiz 97 484 46 42, Telegram, WhatsApp nomerlarimiz ham o'sha. Kreditlar ochilgan, o'sha mahallada hokim yordamchisiga ariza topshiring sizlar, tavsiyanoma beradi. Yagona darchadan электронный ключ parol olib, Telegramdan tashlab bersalaringiz, onlayn shartnoma qilib yetkazdirib beramiz. Mana hozir o'sha skladdagi mototsikllarni hammasini ko'rsatib o'tyapman. Eldosh, Alp, Hunji, Real Moto hamma turidan bor. Assortiment juda ham ko'p. Aloqaga chiqasizlar. Naqd pul, kredit, перечень asosida qilib yetkazdirib beramiz, akalar. Yuk ko'tarishi 300 kilogrammdan 4 tonnagacha mototsikllarimiz sotuvga tayyor holatda turibdi. Kimga shunaqa mototsikllarimiz qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Benzinli mototsikllarga 2000 kilometr garantiya beriladi. Электрический mototsikllarga 1 oy kafolat beriladi. Самосвал, 5 самосвал hamma turidan bor mototsiklda. Sotuvga tayyor hammasi. Kredit asosida qilib beramiz. Hokim yordamchisiga borib ariza topshiring sizlar. Kreditlar ochilgan. O'sha kreditga yetkazdirib beramiz. Viloyatlarga доставка xizmatlarimiz mavjud. Akalar, viloyatga доставка xizmatlarimiz mavjud. Nomerlarimizni ekran ostida qoldiramiz. Kimga shunaqa mototsikllarimiz qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Tushunmagan joylar bo'lsa, hammasini telefon orqali tushuntiramiz. Yuk ko'tarishi 300 kilogrammdan boshlanib 4 tonnagacha mototsikllarimiz sotuvga tayyor holatda turibdi. Оптом olib sotamiz degan akalarimizga оптом narxda ham yetkazdirib beramiz. Доставка xizmatlarimiz mavjud. Benzinli mototsikllarga 2000 kilometr garantiya, электрический mototsikllarga 1 oy kafolat beriladi.